Assalomu alaykum. Bizda tezkor xabar. Tolibon harakati aholi yana bir taqiq qo'ydi. Afg'onistonda hokimiyatni qo'lga olgan Tolibon harakati mamlakatda to'ylarni o'tkazish qoidasini o'rnatdi va afg'onlarga tantana paytida jonli musiqa ijro etishni taqiqladi. Bu haqida o'z manbasiga tayanib TASS xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, tegishli qaror mamlakatdagi ayollar ishlari vazirligi o'rniga tuzilgan Islomiy davlat yo'nalish vazirligining maxsus yig'ilishida qabul qilingan. Ma'lumotlarga ko'ra, harakat bayram dasturxonini yozishdan oldin nikoh marosimini namoz o'qish bilan o'tadigan jarayon o'tkazishni taqiqlab qo'ygan. Shuningdek, tadbir davomida erkak va ayollar boshqa xonadonda bo'lishi kerakligi bildirilgan. Avvalroq Tolibon harakati kimlarni safiga kiritmasligini ma'lum qilgan, shuningdek Tolibon yetakchilarining biografik ma'lumotlari haqida xabar berilgan.